Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xabaringiz bor, juda ko'p ayol xonandalarimiz ro'molga kirmoqda. Yana bir ular safiga qo'shilgan aktrisa bu Sevara Soliyeva. Bu haqda Ezodil o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Tanidingizmi? Ha, bu siz bilgan, siz sevgan güzel sanatkorimiz Sevara Soliyeva. Bu yangilikni Sevaradan oldin o'zim etkim keldi. Sevarani shaxsan o'zim juda ham yaxshi ko'raman. Samimiy, ochiq ko'ngil, anchadan beri niyat qilardilar. Nasib qildi. Muborak bo'lsin. Alloh dilingizga solgani chin bo'lsin. Rumolingiz inshaalloh jannatlarga yetaklasin, deb yozib qoldirdi. Sevara Soliyeva ham o'zining Instagram sahifasiga ro'mol o'rab tushgan fotosuratlarini joylamoqda. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.